Ina bu enonlarini qarang. Har xil vaqt tishlab yesiz keladi ina. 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 Gap yo'q Kichkina lekin. Enonlari 16 mingdan. Nechidan berdingiz? Nechilar uchun? 150 000 so'mdan. Lekin qarang, yana bir Ruslan TV obunachilari uchun 120 000 so'mdan aytib beramiz. Ha, 120 dan. Boshqa baho odam yo'q, lekin bu baho. 90 000 so'mdan sotib turganlarimiz endi 75 000 so'mdan beramiz. Ruslan TVni obunachilari uchun faqat. Eng zo'r, yana eng zo'r kommentariyalar yozib, layklari bosib, kelgan klientlarimiz uchun 75 000 so'mdan. Naturalkalarimizdan 75 000 so'm bozor, 50 000 so'mdan. 50 ming so'm. 50 000 so'mdan naturalkalarimiz. Mana 50 ming so'm tushirib berdim dedilar. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum, qadrli qadrdonlar, obunachilar, kuzatuvchilar. Sizlar bilan yana Islom TV. Bugun ko'rib turganingizdek, tovarlari скидка joyiga keldim. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Dim zo'r narx bo'lib turibdi ekan. Nasiba akamdan, Shahlo akamdan super скидка lar birgalikda ko'ramiz. Manzilni tushuntirib o'taman. Hazorasp tumani, Toza bozor, Toshkent stenkadan kelsangiz oxirgi magazin bo'ladi. Ko'rib turganingiz yo'q. Bu tarafdan g'olichlarni, shashlikchilardan kelaman desangiz, birinchi место yana ko'rib turganingizdek tovarchilardan bilan o'tib kelasiz. Xudo xohlasa, обзор imizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ruslan TV obunachilari. Sog'misizlar? Bizlarda yangiliklarimiz zo'ri. Ha, Mana qizlarimiz ajoyib сапог larimizdan kelgan. Ko'rib turganingizdek сапог laring chiroylilarini yetkazib boraman. Trenddagi. Kelaverasizlar. Ajoyiblarni kelibdilar bu safar ham. Начёс li krossovkalarimizdan ham bor. Hozir havo sal issiqroq kelgani uchun edikdan ham ko'ra mini krossovkalarimizda talab kuchli bo'lib turibdi. Shuncha yana повтор kelib turibdi bu krossovkalarimizdan. Ichi начёс krossovkalarimiz. Ichi начёс lar, yana ko'rib turganingizdek ichlari dim qalin, ajoyib. Edik kiymislar hozirgi havoda, lekin yine krossovkalari zo'rlarni kelibdilar. Gap yo'q. Krossovkalarimizdan to'rtchalar kelgan. Размер lari bor bular, to'g'rimi? Размер lari bor ama. Kelinlar ham bor ekan, начёс li qarang, ham chiroyli. Buni ham ranglari bor, qoralari, коричневый lari, ranglari ko'p. Kelaverasizlar Mana bemalol. bular ham mana qarasi, lekin zo'r ekan, ko'rinishlarini qarang, yaldirab chiroyli bo'lib turibdi. Oyoqqa kiyganda ham chiroyli turadigan narsalar lekin. Shuni aytaman anaqa. Yedim qo'shroy modellari. Bularımızdan ham Xitoy фабричный larimizdan yana ichlari начёс. Lazzat kiymakka bo'ladigan. Shularni ichidan berdingiz. Ichlar uchun. Bular 150 000 so'mdan. Lekin qarang, yana bir Ruslan TV obunachilari uchun 120 000 so'mdan aytib beramiz. Ha, 120 dan. Boshqa baho odam yo'q, lekin bu baho. Yana boshqa yerlarda qidirib ko'raring, 150 dan kam bermanglar. Shuning uchun shu yerga kelasiz, Shahlo kam deb yoki Ruslan TVdan desangiz, shu yerda 120 dan bera berdilar. Ishlab chiqarishimiz Xitoy фабричный si. Undan tashqari krossovkalar xilma-xilisi bor, bu yerda. Krossovkalarimizdan ham bor. Hammasini размер i bor, bemalol kelaverasizlar. Qizlarimizda yuzlarimiz ham hozir moda bo'lgan. Bu ichi мех lisi, yana Ko'rinishlar chiroyli. Nima joyi qo'sha bo'lib turadi oyoqlarimda. O'zi hozir ham закон indirtma, qarang, chiroyli ko'rinadi ekan bu. Ediklar endi o'zga dunyo. Bu chiroylari yana qulfli desangiz, yana endi desangiz ajoyiblarni kelibdilar bu safar ham yangilari kelibdi. Hozirda olib qo'ysalar hech qachon afsuslanmaydilar, ang. Yana. Keyinchalik qimmatlab ketsa, keyin qimmat oldik deb yurmaysizlar. Ishda hozir olib qolinglar, успеть etib chiroylilarni kelibdilar. Kichkina bolalarimiz, qizlarimiz ham imенно ichi мех li krossovka modelindagilarimiz bor. Ha, krossovka modeli. Ava, edikondan ham kiymaklardan bo'ladigan ajoyib. Yana. Keyin o'g'lim chempion bo'lsin deganlar uchun Yana bizada butsilarimiz bor, Xitoy фабричный lari, katta kichisidan hammasidan размер topiladi. Bemalol kelaversangizlar bo'ladi. Yana. Lekin zo'rlarni keltirma, qaranglar. Ko'rinishlari ham boshqacha boshqacha. Husanov deydi bu, qarang. Ha, ko'rib, kelib olaverasizlar. Ajoyiblari, yaxshilari kelibdi bu safar. Rang barang bo'lmasin, oddiy bo'lsin, chiroyli bo'lsin deganlar uchun inamini ichi мех li krossovkalarimizdan boyman. Qo'shalari kelaverasizlar. Yaxshilarni aytyaptilar. Вечерний tuflilarimizdan ham bor qizlarimiz uchun. Bemalol to'y mavsumini kelaverasizlar. Keyin o'g'il bolalarimiz ham ina ichi мех li krossovkalar ediklarimizdan bor. Qo'sha modellari kelgan. Chiroyli modellari. Kelaverasizlar. Ha. Ha. Yigitlarimiz uchun, o'sib botirgan bolalar uchun ajoyib krossovkalar har xillaridan tapasizlar bu yerda. Sizni размер ini, ranglarini, chiroylilarini tapasizlar. Gap qisqasi, oilaviy kelib bemalol Bemalol kelaverasizlar. Bemalol kelib kiyinsalar bo'ladi ekan. Materiallarimizdan ham bomba скидка lar bo'lib turibdi. Ulgurib. Kalinglar lekin. Ha, hozir materiallar ham ko'ramiz, xudo xohlasa, vellar ham ko'rib o'tamiz. Endi qarang, endi ana xolamiz uchun ham bormi tovarlaringiz? Bor, enalarimiz, xolalarimiz dim qo'shroy topishganlarimiz ham bor. Qani, endi hammani ko'rdik. Endi yoshlari ko'rdik, endi kattaroq yoshdagi insonlar uchun. Qo'ylar ham yaxshilaridan bor. Bu muskumi bu? Ko'ramiz, hava. Mana, akajonlarimiz uchun yine bu bular buvalangizlar ham ishini olsangizlar, mana quvoni bir edi, lekin ko'rinishi ajoyib ekan. Topishganlarimiz har xillaridan bor. Ko'rganingizdek ishlari mehli bo'ladi. Ichi mehvari, tozalari. Tozalari, yine minnisi varianti bor ekan. Deshinda chiqib turadi. Bu bilinmaydi ekan lekin. Avval, bu usti lamalisi, bu lamasiz variant. Lamasiz variant ekan. Xohlasangiz shundan beramiz. Yana yumshoqqina, oyoqqa kiygandan qulay, yurganingizdan ham hazzatib yurgan. Gap yo'q. Ajoyiblarni aytyaptilar. Bu safar ham dim chiroylari. Rasvetkalar ko'p, bemalol kelaverasizlar. Ko'rganman. Avval kiygan Bular ham mexlagan. Termoslari dahshatlari keldi dim qo'shroy. Ranglarini qarang, bulari ranglari dim qo'shroy. Bir-birisidan qo'shroy. Молочный desangiz, молочныйsi, коричневый deysizmi, qarasi deysizmi, bulari ranglaridan bor. Ranglari? Bemalol kelaverasizlar. Yana termos trenddagi termoslarimizdan. Yo'q, gap yo'q, ajoyiblari. Ko'rinishi noodatiy topishga o'xshaydi, lekin ichlari mexli, dim zakonniy ko'rinishlari yaxshi. Ajoyiblari bor ekan, ko'rganingizdek, endi bayan taraflarda millari bor ekan. Bir-birisidan qo'shroy. Ey, ichidan berdingiz bular masalan, bular ichidan berdik chiroyli ekan. 50 ming so'mmi? 50 ming so'mdan. Hov, 50 ming so'm ekan. Kelaverasizlar. Ajoyib ekan lekin, ha, ko'rinishlarini qaranglar, ne deyin chiroylilari bor. 50 ming so'm deb turibdilar. Ha. Gap yo'q. Ko'rib, kelib, ko'rib olaverasizlar. Ajoyiblari, yaxshilari, sifatlari kerak bo'lsa, yana 768-do'kon bo'ladi. Ichida bemalol oilaviy giyinsa, bu oyoq kiyim olsangizlar bo'ladi yaqinlarida yokida kelib bu banda tovarlari yaxshilari. Endi ko'rpachaliklar, choponliqlar. Trenddagi shoyigillarına qarang. Shoyi. Atlas yana. Sifatda ajoyib enisi hamishagidek 2 metr eni ajoyib. Rasvetkalar ko'p, lekin bu shoyisi trenddagi shoyi dim shoy. Chiroyli ekan lekin shoylari, ina. Atirgulli desangiz, atirgullilaridan ham bor. Inan. Xohlasangiz atirgullisini, xohlasangiz mittigullilarimizdan bor. Xohlasangiz rang-barang, necha svetidan desangiz, choponliqlarimiz bor. Bor a ina. Haqiqatdan lekin Ko'rpachachalar ham, ko'rpachalar ham, choponatchalar ham hamma narsaga o'ng'ayli. Ya, hakikaten hozirgi yani to'ylarda qo'yib turgan chaponlardan ishladim ming marta afzal lekin. Yana. Yana. Qarang. Mushko'ylar ishlatmaga bo'ladi. Shuni aytib mana. Izzatib giyadilar mana da aynan. Bundan buyon shuni bir o'zini giyib ichidan bir futbolka bilan yuraveradilar izzatib. Yana gap yo'qlik. Kapshonkali kurtka kiysalar ham zo'r chiroyli bo'lib turadi. Ha, kapshon kelasiz. Xo'sh, shu narsa kallamaga kelmabdi, lekin hakikatdan kapshon ham zo'r turadi. Zo'r ekan lekin bu tabara qarang endi. Ham chiroyli ekan lekin. 30 ming so'mdan qo'yib berding? So'mdan qo'ydi, ajoyib. Saylagan 30 mingmi shunda? Ham bor, qo'shroy variantlari bor. Ko'rib turgan chapaloq dedilar, yana ko'rpalik 30 ming so'mdan saylab olasiz ekan. Yo'q, gap yo'q, ajoyiblari, saralari, yaxshilari bor ekan. Aha, bular Eni dahshat, eni двойной. Ikki kat bambuklarimiz, ikki kat bambuklarimizni bahosi 45 ming so'mdan ina. 45 ming so'm tushirdingizlar. Двойной ina. 45 ming so'mdan ina. Mana chiroylari qizilni aytyaptilar, qarang. Atlaslarimiz portretdan qolgan narsalar, ina tigi variantlarimiz ham bor. Yana dim qo'shroylari. Yana шерсть angorkalarimiz ina. 45 ming so'mdan, 50 ming so'mdan sotilib turibdi, bizlarda 30 ming so'mdan. 30 ming so'm. Angorka bu. Arzon narsa emas, шерсть angorka. Шерсть angorka deydilar, ko'rib turganingizdek. Lekin gap yo'q, lekin ajoyiblari bor ekan. Bu nima bu? Ha, bu lola. Naturalkalarimiz, naturalkalarimiz ranglaridan bor. Har xil ranglarning rasvetkalari ko'p. Kelaverasizlar. 90 ming so'mdan sotilib turganlarimiz endi 75 ming so'mdan beramiz. Ruslan TV'ni obunachilari uchun faqat qolganlar 90 ming so'mdan sotiladi. 75 ming so'mmi? 75 ming so'mdan. Behazil 75 dan berasiz so'rab kelsalar. Ruslan TV'ni obunachilari uchun faqat. Eynan. 75 ming so'mdan gap yo'q lekin. Eng zo'r, yana eng zo'r kommentariyalarni yozib, layklari bosib, kelgan klientlarimiz uchun 75 ming so'mdan. Yo'q, gap yo'q lekin. Ha. Lekin tovarlari zo'rlarni aytyapsizlar. Bu safar bir-biridan chiroyli ku. Ey, mana qaranglar buni. Ko'paytiribsiz buni naqshlarini qarang, ko'rinishlarini qarang bulari. Mana. Bashkiyda 120 deb sotib o'tirgan joylar ham bor, 100 deb sotib o'tirgan joylar ham bor. Na 75 ming so'm, 25 ming so'm har bir metrinda gap yo'q lekin. Ko'rib olaverasizlar. Chiroylari, yaxshilari, sifatlarini aytyaptilar. Bir-birisidan chiroyli, mana qaranglar, ko'rinishlarini qaranglar. Buni ham ranglari ko'padi, hali bugun chiqarmadik o'zi. Shu ranglar tugab ham qoldi, ikki xil цвет qoldi. Yana bo'ladi bular, расцветка lar yana keladi. Yana keladi. Yana keladi ranglari. Ranglari. Tugab qoldi lekin hozir 2-3 qoldi. Mana ko'rib kelaverasizlar. Mana. Bu yerda telefonda unchalik ko'rinmay turganda, lekin dim chiroyli narsa haqiqatdan. Ko'rinishlarini ko'rib turibsizlar. Расцветка lari ko'p. Натуралка larimiz, натуралка larimizdan 75 ming so'm bozor, 50 ming so'mdan. 50 ming so'm. 50 ming so'mdan натуралка larimiz. Mana 50 ming so'm tushirib berdim dedilar. Olib kelaverasizlar. Yana. Ha, gap yo'q. Ko'p desangizlar bor, bemalol kelaverasizlar. Ha. Bu safar undan ham chiroyli, es baholar ham dim ham yomon bo'pti, kelaverasizlar. Gap yo'q. Ajoyib tovarlar kerak bo'lsa, dim chiroyli narsalar kerak bo'lsa, shu yerga kelaverasizlar. Shahbobga yana. Ha, tovarlari zo'rlari 768-do'kon. Ko'rib turasiz, yana xaridorlari ko'p. Bemalol siz ham shu yerga kelaverasizlar. Ha. Tovarlari sifatli bo'lgani uchun odamlar ham ko'p. Xudo xolasa, обзор imizni yana davom etamiz. Ko'rib turasiz, odamlari ko'p. Mendan keling, qani keling. Ha. Shunchalik odam ishonib, shunchalik odam kelib turibdi. Siz ham bemalol kelaverasizlar. Ko'p bo'lsa ham Xudo xolasa bezovta etamiz. Salom alaykum, Nasib aka. Alaykum, Ruslanbek, yaxshimisiz? Yaxshi bo'ladi. Qani tovarlar обзор etaylik. Odamimiz ko'paygan, zo'rlab bezovta etdim. Arzonladi. Arzonladi, eng? Ava, arzonlab ketdi. Bombaqlarimiz 2 metr 35 deb avvalgi nada обзор etdik. Ravon. 16 ming so'mdan. 16 ga tushirdik. Ina. Ina bu enorlarına qarang. Qarsillatib tishlab yeyasiz keladi ina. Mana. Ina. Gap yo'q Kichkina lekin. enorlari 16 mingdan. 16 mingdan berib berding. Markizalarimiz ina yana. Hali tugamadi, kelaversinlar. Ina 12 mingdan, ina inimdakidan ham shu ina ajoyibgina. Qalin xibi markizalarimiz. Bu markizang. Tovarlarni gap yo'q ag'ang. Bir ranglar oqar qamida eng g'ijim bo'lib. Hech narsa bo'lmaydi. Mana. Necha yuvib siqib, izzat kiyibirdilar ina. Olg'anlar kelib turibdi, bemalol. Ajoyib ekan deb. Ha, gap yo'q lekin ajoyiblar kelibdi. Zo'r, kelaversinlar. Bambuqlarimiz, королевский bambuqlar, eni 2 metrliklar. Ha, yeni 2 metr haq, to'g'rimi? Avang originallari, birinchi sortlari. Ina. 25 mingdan. 25 ming so'mdan ko'p berdinglar bu safar. Xil цвет i bor, kelaversinlar. Mana 10 xil цвет i bor ekan. Har xillari bor ina. Kelaversinlar. Gap yo'q lekin. Bu shoyima bu? Yana keldi bular Ruslanbek. Chiroyli. Yo, bu gap yo'q. Bu modadan kamindirdi. Gap yo'q 35 lekin. mingdan eni 2 metrlik bambuqlarimiz. Haqiqiy королевский bambuqlarimiz yana 35. Hammada 45 ming so'm. Ha, yo'q gap yo'q lekin ajoyib ekan lekin. Endi Gulisan. Ina. Ha. Ajoyibsina. sira ekan. Angorkalarimiz. Angorkalarimiz 35 mingdan yana keldi bular yana. Yana keldi. Lekin chiroyli ekan lekin shu Chiroyli цвет lari, ina. Однотонный desada ina однотонный lari. Ina. Ina. Qizillar. Bunlar o'zim ham kiydim. Nasiba. Ha, assalomu alaykum. Mana nim chiroylilari kelibdi bu safar. Ina, ina bu цвет idan ham keldi. Bu ham chiroyli ekan ko'rgan. Zo'r ekan. Dim ajoyib ina. Mana yarashib turadi. Mana двойка deb ishlatib tikib qo'yasizlar. Bir rangi bo'lsa, dim boshqacha bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek bu safar buni ko'p ko'rdinglar shuning uchun. Mana. Клетка lar qarang ina. Клетка lar dim ajoyib qoqib turibdilar ina. Mana. Yo'q, gap yo'q. Бордовый qizilidan ham keldi. Bir qizil moda bo'lib turibdi ina. Ina. Бордовый qizili. Gap yo'q lekin ajoyib ekan. Saralari kelib turibdi ekan. Limon цвет i ina. Dim chiroyli цвет laridan ina. Mayda клетка lar hech qachon modadan qolmaydi. Однотонный клетка modadan qolmaydi. Yo'q, gap yo'q, o'zi chiroyli ekan bular. Angolkalari. Tillari har xillaridan bor. Kelaversinlar. Mana, gap yo'q. Ina. Dim chiroyli. Angolkalari bir-birisidan sifatli yaxshilari kerak bo'lsa, yana Nasib akamdan kelib so'rayverasiz. Ajoyiblarni topib beradilar. Bu nima bu narsadan bir aytib o'ting, bu oq. Ko'rmagan ekanmiz shu xolim. Jaketimiz bu ilan. Buning materiali ilan. Buni tovari ilan. He, bu tovardan tikilgan u. Ava. 1 metridan jaket chiqadi, uzungina bo'lib. Ha, shu jaket chiqadi 1 metrdan, to'g'rimi? Yo'q, bu 80 santi bu. 80 Bu santi. 80 santi bu. Oo, ena. 1 metrdan inshuringizga keladi, inshura keladi 1 metringiz. Dizingizdan ham o'tib turadi. Dizdan o'tadi shu. Ava, 1 metringiz. Ena. Bunchadan bersizlar bularni? 20. 20 ming so'm. 20 mingdan. 20 ming so'mga jaket oladi. Mushkunakkina, ava. 20 mingga. 20 ming so'mga jaket olsangiz, yana gap bo'lishi mumkin emas lekin. Tikuvchi o'zida bo'ladigan bo'lsa, yana 20 ming so'mga jaket oladi ekan. Ukoloklar ustlaridan tashlamasam dim yaxshi. He, ugoloklar bu uyda turadigan. Ava. Ena. Bemalol. Bundan shunday qilib ikki tashlayapti, ena. Ena. Shunday qilib. Bolalarim tengga tashlamasam dim zo'r. Xolam bir kapatin, xolam ikki kapatin. Ha. Nima joyi? Ugoloklari bo'ladigan bo'lsa, to'shak qo'yib bemalol o'tirib choy ichadilar, eng qarab gap yo'q lekin. Ajoyib ekanlik. 20 ming so'm yana temvoli. Qarang, mana qarang, mana kuzatib o'taman. Nima joyi? Quyoshda kunni mindirgan bo'lishi mumkin, shuning uchun soyada turibman, mana qarang, dim chiroyli. Qo'yi derisining qarang, muloyimlik ham muloyim. Ha. Plastinaliklarimiz. Bu boshqacha narsa bu bay. Ena. Ajoyibgina momaqlarimiz, ena, plastinaliklarimiz. Bo'shginachgina. Olam bani xilotatsinlar. Bani xilatam bo'ladi lekin zo'r ekan. Plastina aytsinlar. Kichkinalar, bolalar ishlar ham bani xilatam to'g'ri keladi. Har xil svetlaridan bor. Sizga ko'rsataman, ena. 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 Xil-xillari, tur-turlaridan bor, ena. Qizili go'ki, bu mini rangi. Ina bundan kamaladi, bundan yana oldirdilar. 3 svetdan kerak dedilar. Yo'q, gap yo'q. Chiroyli, bu haqiqatdan chiroyli bu. 7 xil to'lanadi bu, kamalak rang deyiladi buni. Shuning uchun ham mana ko'rib turganingizdek. Ena. Ha, endi bu narsa eng zo'r lekin, bu narsa bo'ladigan narsa ina. Voy, diqilib qolibdi. Zaylik endi buni olish. Keyinda havo. Ya berib oldik, amalladik, hang. Elladik ina. Ha. Yeni 2,5 metr. 2,5 metr ekan, va qarang, uzunligini qarang mana. Kletkalardan qo'shadilar. Ye, gap yo'q, ajoyib ekan. Prosnya degan dim zo'r ketadi. Birinchi sorti ina. Ina. Xalqimizga yordam bo'lsin ina. Birinchi sortini aytibmiz. Tovarlari muloyim ina, qo'llangandan ham dim yaqin. Ina. Gap yo'q, ajoyib. Lekin nima joyi? Gap qisqasi, ishidan kelib nechkindan tanlasangizlar, shundan olib beradilar. Baholari yana birsi 20 ming so'm ekan, birsi 35 ming so'm, 30 ming so'mlik ham bor, kelib ko'rib olaverasizlar. Dim chiroyli, tovarlari zo'r. Nasib etgan shu har kuni xizmatdalar. Ishora kelib nasib etgandan olib ketaverasizlar yana. Ha. Siz obunachilaringiz kelib turibdi, rahmat shulara. Kelib olib turibdilar, qiynalmay olib turibdilar. Kelaveringlar shuning uchun. Ana. Xalq xizmatidan jang. Aynan. Shuning uchun bemalol kelaverasizlar, ko'rib turganingizdek ham arzon beradilar, ham sifatlarni beradilar. Bir kiyib, ya'ni oqarib qolib otib beradigan tovarlar yo'q beradi, to'g'rimi? Yo'q, bunday tovarlar yo'q. Yaxshi lekin sifatli. Aynan. O'zim ham kiydim 35 ming so'mga qo'yib. Aynan. Kelib ko'raverasizlar, xudo xolasa. Ina o'zimki ina. Okay. Kichkina, bo'shgina, yep-yengil, og'ir emas. Qalingina ina. Bir go'ynakni ustidan kiyib keldim ina. Bunga nimam yo'q. Ina. Aynan. Dim chiroyli turadi. Ina. Yo, yaxshi Svetlaridan yaxshi turadi ekan. Xolamga kardigan qilgan bo'ladi, bemalol bo'laveradi. Kichkina bozor ocharam ham yerga kiyaveradilar. Qancha olsalar ham dim yaxshi. Yo, gap yo'q. Puli. Ajoyib ekan. Nimadan xola? Kelib ko'rib olaverasizlar. Har xillari bor. Manzillarni bilasizlar, bilmaganlar uchun qaytarib o'taman. Manzillari yana tovar mestasining manzili G'azaras tumani Toshkent stankadan, Toza bozordan Toshkent stankadan kirib kelasiz. 768-do'kon. Bu yan tarafi mestalari, yana tovar mestasi bo'ladi. Bu yan taraf yana Toza bozordan chiqaverish, aryan tarafdan kelsangiz kiraverish bo'ladi. Shashliklar G'ola bozordan yana. Shu yerda turadilar. Bemalol kelib ishdan tovarlar olishingiz mumkin. Shunchalik odam ishonch bildirib kelib turibdi. Yana Ruslan TVdan desalar yana skidga matib berib turibdilar. Kelaverasizlar shuning uchun. Bo'ladi nasibga. Bozoringizni bersin, savdoyingizni bersin. Kelaversinlar, isha shu yerga.